Mana aka-ukalar, bizni kuzatib turganlarga rahmat, sog' bo'lingizlar hammalaringizga. Endi kuzatib turib, obuna bo'laman deydiganlarga ham rahmat. Hammani uylarida to'ylar bo'lsin, mana shunaqa bol sigirlardan ko'proq bo'lsin. Akalar, biz bugun Surxondaryo viloyati Uzun tumani Yakshanba mol bozoridan keldik. Bugungi sanamiz 21-iyun sanasida turibmiz, 2026-yil. Mana shu tanalar, urg'ochi tanalarni narxlari kuzatib boringizlar, narxlarni qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Xato kamchiliklarni albatta kommentariyada yozib qoldiringlar. Xo'sh, biz sog'liq qo'ylarni oldik, qo'zlarni bugun olmadik. Bo'lsa mana bu sigirlarni oldik, sigirlarni ham oldik. Bemalol kuzatib borasizlar. Ho'kizlarni oldik, yo'q boqma buqalarni. Endi navbat mana shu ko'rib turgan yosh tanalarga. Aka, bu qanchaga qoldi? Bir ma'lumot beraylik aka. Qancha qoldi? Bozorda yondib turibdi. Naqd qolgani 15 ming. 15 ming 700 ga qolibdi. Mana 2 yoshga yaqinlashib qolgan. Davom etaveramiz. So'ragan aka-ukalarimizga. So'raganlarga. Narxlarini bo'ldi. 12 million. 12 million. 12 millionga mana shu yosh urg'ochi mana uzoqchalar. Baraka bo'lga yo'qmi? Yo'qmi? Xudo xolasa endi baraka bo'ladi. Baraka bo'lsin. Qanchaga qoldi? 10,5 ga 11,5. 10,5 ga 11,5. Rangi chunki o'ynaydi, rang o'ynaydi. Yaltirog'i, qizili. 10,5 ga 11,5. 1 yoshda o'tgan. Ha, 1 yoshda. 30 millionni qaytib qilamiz sigirimiz bolasi. Xo'sh. Qoni 22 ga so'rab. Ikkovini 22 million 500. 11 million 250 dan. Berilmadi. 500 ga berildi. Surxondaryo viloyati Uzun tumanidan. Bizning obunachilar qayerdan ko'ryapsizlar? Albatta yozib boringizlar. Men obunachilarim qayerdaligini bilib olishim kerak. Iltimos, kuzatib turganlar hamma kuzatib turibdi. Bilamiz. O'zlaridan bilasizlar. Bobo qanchaga olindi? Qancha qoldi bobo? 11 millionga borib qoldi. Ertalar savdosi bo'lgan. Hozir so'rayapman. Berilmadi. Mana do'stlar, aka-ukalar 11 million berildi. Mana qoralaridan so'raganlarga, qorasidan mol qilaman desangiz ham bor ekan. Keyin orqasidan yugurib endi. Akajon, qancha qoldi? Olinmi? Qanchaga? 12,5 mi? 12,5 yosh urg'ochi oladi. 12,5 ga. Mana. Bo'yi biri unga yaqinlashib qoladi. Aka, bu qanchaga qoldi? 12,5 ga. 12,5 qoldimi? Realni 12,5. Yo'q, 12dan 12,5gacha. Ertalab savdoga 12,5 berdim. Hozir 12 ham savdo bo'ladi. Shunaqa narxlar Uzun tumanidan layt bosib qo'llab-quvvatlab turingizlar. Mana yosh uzoqchaga hali. 7 oylik demak, mana quloqqa yopishtirgishda 1 yil oldin yopishtirdim. Yanga jonim 7 oylik uzoqni yaqin yopishtirgan. Ay, ish olmasangiz qilarmiz. Qanchaga qoldi bobo? 15,5 ga. Berilmayapti 15. Yosh buzoqcha ekan. Yosh. Ko'rinib turibdi. Biz davom etaylik akalar. Endi mana bu yerga boramiz. Mana yosh tanalardan so'raganlar, yosh buzoqcha tanalardan so'raganlarga onojinlardan, yosh onojinlardan mana. Qanchaga qoldi bobo? 14,5 mi? Nechtasi? 16,5. Bu ikkalasi 14,5 mi? Berilmadi. Oldik ha. Mana. Boshqa tushiramiz mana. Akamiz qayerdan bu? Qayerdan? Adresi. Men Sarasiyo. Sarasiyo o'zidan. Mana qancha qoldi dedingiz? Realni aytyaring. Realni. 15,5 so'radi. Ertalab.
Hozir so'ramayapti. Hozir 15 million 315 million to'ysi. Rahmat, salomat bo'ling. Savdoingizni bersiz. Yana davom etaveramiz sizlarga. Sizga bu o'rmonchilar narxlarini ko'rsatdik. Sharofiddin Uz kanalimiz. Sharofiddin Uz. Mana shunga shu buzoqchaga, shu tanamizga, rivoj tanaga hech kim ishonmayapti. Hech kim ishonmayapti. Mana o'zi apparatlari ham bor, shu yerda xizmatlari bor. Kerak bo'lsa tekshirib oladi. Hamma bo'g'oz deyishadi. 200 yuqori olasizmi? Nechidan 200? Nechidan? 14 ta 200 ga. 14 dan 200 berilmayapti. 14 dan 200 ga mana. Qaysi kanal aka? Sharofiddin Uz kanali. Sog'lom chiqarish harakat mana davom etaveramiz. Qanchaga? Mana sotilgan variant qanchaga? 14,5 eng qiziq joyidan 14,5 ga. Sharofiddin Uz kanalida ko'rasiz mana videolarni. Birinchi bo'lib faqat uzun yakshanba mol bozori, uzun juma mol bozori, Sarasiyo payshanba mol qo'y bozorlari faqat Sharofiddin Uz kanalida chiroyli narxlar bilan chiqadi. Obuna bo'lib qo'yasizlar. Birinchilardan qanchaga qoldi? 12 million qoldi. Ertalab bo'lgan 12. Hozirchi savdo bo'lgan yo'q. Ertalab 12 million qolgan. 14 million 200 ga hali ham shu narx savdo bo'lib turibdi. Shu buzoqcha xudo xolasa shu bugun sotilib ketadi. Xudo xolasa. Sotilib ketadi. Qancha qoldi bobo? 12 millionga qolibdi. Lekin mol ham sifati zo'r. Ko'rib berdi. Aka. Chaqimda oq olon. Chaqimda oq. Ayni lekin bitta gap. 10 bilan necha bo'lyapti? 10 bilan 400 o'zlari so'radi berma oldim aka. Yana o'zlari yana 200 qilyapti. 400 dan emas, 300 qilyapti. Bor baraka qiling. Hayda. Mana baraka bo'ling. 10 million 300 gami? 10 million 300 ga baraka bo'ldi shu buzoqcha. Mana buzoqchalarni olaman deganlarga mana sarig'ida xolasangiz har xil variantdagi bor. Olasi ham bor, sarig'i ham bor. Dastlabki adres Sarasiyo Shoqishloq. Dastlabki ichiga imzogacha. Imzogacha. Shoqishloqdan imzodan o'tmaysiz. Bo'lmaydi. Yo'q, nari imzodan nari o'tmasangiz bo'lmaydi. Ba'zi labosi bor, o'zi hamma joyga dastak qilib beradi. Qancha qoldi hazil? Qancha qoldi? 9,5 ga bor qoldi. Real narxni aytaylik. Realni narxni ayting. 9,5 bordimi? 9,5 ga bermadingiz. 9,5 berilmadi. 4,5 ga bor qoldi. Bunisi qancha? 4,5. 5 bo'lsa beramiz. 4,5 deyapti. 4,5 mana hozir oladiganlarni topib kelaman. Qochmagan endi berib keling. Mana shunaqa savdolar. Shu bo'g'ini tushirdi. Shu bo'g'ini tushirdi. Qanchaga qoladi bobo? Men aytdingiz, shunaqa holatlar. Mana yoshlaridan. Mana yoshlarni ham olaylik. Kichkinalaridan so'raganlarga mana 96 bo'lyapti. 1600 ga berilmadi. Ulanguncha. Ertalab savdo. 6 oylik, ha. Ertalab, ha? Hozir bo'lgani yo'q. 94 so'rayapti. 94. Hozirgi savdoni aytavering, bo'ldi. 94. 94. 400 mana berilmoqda. Shunaqa bozor shuni, to'g'ri? Bozor shuni. Qanchaga qoldi bobo? Men YouTube'ga chiqaman. YouTube'ga chiqasiz. Aka qancha bo'ldi? Baba, bu ertalab 92 so'ragan. Ertalab. Ha, 8,5 so'ragan. 8,5. Bozor haqida fikringiz? Bozor zo'r. Ha? Piyoz o'lib ketdi, mollar ham tortmayaptilar. Piyoz pasaydi, ha? Piyoz pastlab. Pasladi. Piyoz Ha. Shunda. Hozir qancha qoldi dedingiz? 8 million. Hozir 8,5 86 so'rayapti. 8,5 million 6 so'raladi mana. Shunaqa narxlar, bozor narxlari. Mana kichkinasidan so'raganlar. 8,5 million hozir bermadi. Mana kichkina buzoqchadan so'raganlarga, kichkinalaridan sut buzoqcha, sut
O'zi so'lardi. Qancha? 7,5 so'rayapti. Qachon so'radi? Hozir so'rayapti. 7,5 so'radi. Urg'ochimi? Bu qachonmi? Ha. 7,5 million so'radi. Kelmadi. 7,5 oshmasin. Baba bu qancha qoldi? 80. 8 million. 80 böyle tamam. 82. Şu bak 82 değil. Sen bir geliştirip ayting olay. Ya bir geliştiring olay. 5 mi bere? Ha? 5 mi bere? Kolu verin bu. Assalamu alaikum. 7 milyon. 82'de vermiyor. Yaman söylemem. 7 milyon. Savdo olib turaylik, hurmatli obunachilar. 7 milyon. 7 million so'rayapti. 500 çıktı. Abi savdo qilsam maylimi? 5 so'ra gelmiyor, 6 so'ra gelmiyor. Doğrusini chiqadi. 500 Like bostiraydi. Ha? Like bo'lsa ham, Like bir bosga 3 ta 4 tadan bo'lsa bo'ladi. 200 o'tib berdi. Nima pul olmasa, Kommentariya yozib qo'yinglar. Like hech kimdan pul olmaydi. Faqat shuni bosib qo'ysa bo'ladi. 200 o'tib berasiz. Savdo pishmadi. 100 ming TL. O'tmasa aytsam bo'lmaydi. Sotilgan moldan taylamayapsiz-ku. Qaytyapti. Nomer qo'yamiz, sotilib ketsa taylamayapsiz-ku. Qaytyapti. Qayerdan qaytadi? Kamolni bu o'g'il to'lamo. Yo'q, u qaytaradigan qilib sotmanglar. Qaytmaydigan qilib soting. 900 emas ekan telefon. Erkak tug'adi. Nechaga qoldingiz? Erkak tug'adi. Nechaga qoldingiz? 8 milyon to'zi o'zi. Nechi berdiyapti bu? 82 ga bermish. Bu onlar 9 milyon. Yo'q, Hurmatli aka-ukalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana bozorda bitta gapda mana tirikchilik buyursa. Конечно, tirikchilik sizniki. Narxlar mana necha? 9 ga bor qoldi. Bozor haqida qanday? Arzon. Bugun arzon bo'ldi. Mayshamlar. Shundan ko'ra. Sog'lom 300 foyda qo'ysa bo'ladi. Bo'ladi. Shukr qilaman aka, shukr qilaman. 100 ming 200. Ha, 200 300 bo'lsa shukr qilaman aka. Sizda xafa bo'lmangizlar, hurmatli aka-ukalar, agar olib sotib turgan aka-ukalar, real haqiqatdan chiqarishimiz kerak. Hammadan uzr so'raymiz, sog'lik, salomatlik, haqiqatlarni chiqarishimiz kerak.